Bundan buyon jamoa joylarida yuzni berkitib yurish javobgarlikka tortilishga sabab bo'lishi mumkin. Bu bugun 5-sentyabr kuni Oliy Majlis deputatlari tomonidan qabul qilinib, Senatga yuborilgan qonun loyihasida nazarda tutildi. Shuningdek, O'zbekistonda qo'shxotilikni targ'ib qilganlar ham endi javobgarlikka tortiladi va bu bugun deputatlar tomonidan yangi qonun loyihasida qabul qilindi. Hamkasbimiz Ruxsor G'ofurova batafsil ma'lumot beradi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yilda respublika bo'yicha 18955 ta holatda tug'ilgan chaqaloqlar yolg'iz ona arizasi asosida qayd etilgan. 2021 yilda ushbu ko'rsatkich 19037 tani, 2020 yilda 16564 tani tashkil qilgan. So'nggi paytlarda respublikada faqatgina shu diniy rasm-rusumlarga binoan tuzilgan nikohlar soni va buning ortidan ko'p xotinlik holatlari ortib bormoqda. Nikohni belgilangan tartibda o'sha faqatgina organlarida qayd etilmaganligi, otalikni belgilash, aliment tayinlash, meros masalalariga oid turli xil muammolarni keltirib chiqarmoqda. Oqibatda fuqarolarda, ayniqsa shu ayollarimizda davlatning huquqiy siyosatiga nisbatan bo'lgan ishonch yo'qolishi bilan birga umuman qonuniy nikohdan o'tmasdan tug'ilgan bolalarning ham soni oshib bormoqda. Endilikda ijtimoiy tarmoqlarda qo'sh xotinlilikni targ'ib etish holati birmuncha kamaysa ajabmas. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ko'p xotinli bo'lishni targ'ib qilish uchun ma'muriy javobgarlikni nazarda tutuvchi 47.8 modda bilan to'ldirish va unda 2 yoki undan ortiq xotin bilan er-xotin bo'lib yashashni targ'ib qilish, ushbu mazmundagi qarashlar, g'oyalar yoki chaqiriqlar tarqatish, xuddi shuningdek, bunday xatti-harakatlarni oqlash va rag'batlantirganlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilash taklif etilmoqda. Qonun tashabbuskorlarining fikricha mazkur moddaning joriy etilishi ko'p xotinlilikning afzalliklarini aholiga har xil yo'llar bilan tushuntirish, turli xil reklama va ijtimoiy roliklarda ko'p xotinlilikni ijobiy tomondan ko'rsatish kabi holatlarni oldini olishga xizmat qiladi.